Mana, qizlar, qaranglar, o'zi набор da mana detoks, kofe и asali bo'ladi. И keyin mana bunaqa shlak tozalaydigan choy. Qizlar, qaranglar, mana shu uchtalik набор im o'zi 2 oylik kurs hisoblanadi. Bu yerda kofeda ham 60 ta, detoks choyda ham 60 ta bo'ladi. Man xohlasanglar, sizlarga bir oylik qilib beraman, pulida разница bo'lmaydi. Nima deydi, yutqizmaysizlar, unaqa demoqchiman. Mana bu yerga 30 ta kofe solib berganman, bu yog'iga 30 ta choy bir oylik qilib, и bitta asal olasizlar, и bitta mana bunaqa shlak tozalaydigan choy olasizlar, qizlar. Mana shu набор imni narxi 1 200 000, qizlar. Effekti lekin реальный bomba bo'lyapti, qizlar, mana shu набор imni. Buni o'zim bonusga qo'shib beraman. Bu o'zi alohida 150 ming sotiladigan choyim. Ну, man buni bonusga qo'shib beraman. Shunda mana shu набор im bir oylik bo'ladi. Asal, detoks, kofe и shlak tozalaydigan choy. Mana bu kofesini ichida anaqa L-karnitin, kollageni borda, ozgina.